Tanımadın mı? Dugonning lobari yeriku. Biz ham bu yerda yangimiz. İşleyman desiz, yakın atrofda ustaxona bor. Men lobarni yerim. Menga qara u fohisha. Qo'lingizni oling, qo'lingizni tort. Bu haqiqiy to'poncha. Tepkini bossam, miyangni sochib yuboradi. Sendan nafratlanaman. Ular ishlaydigan restorandagi hammasini. Siz ham hammasidan xabardormi deysiz? Xizmatkorning yordamchisiga 1000 dollar oylik beradigan. Yig'ishtirsin shu rasiyasini. Bizga uni topgan pullar kerak emas. Lobar haqida yomon gap eshitdim.